Los Angeles markazida Peterson nomidagi mashinalar muzeyi bor va bu yerda nafaqatgina dunyoning eng mashhur mashinalari, balki dunyoning eng mashhur kinolarida ishtirok etgan mashinalarni ko'rishingiz mumkin. Bu muzeyni sizlarga juda ham ko'rsatgim kelyapti, beparosat. Lekin bu yerda video olish mumkin emas ekan, aynan mikrofon orqali. Lekin biz harakat qilamiz ushbu videoni demak sizlarga baribir olib berishga va eng mashhur kinolarda ishlatilgan mashinalarni rekvizit sifatida sizlarga baribir ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Agarda siz olishsa, mana va operatorimi yumshoq joyiga uchdan tepib ko'chaga olib chiqib qo'yishadi. Shuning uchun like hozirdan bosib qo'yamiz va ushbu videoni tomosha qilamiz. Agarda bu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, o'zimga bu yerda qaysi mashinani modeli yoqqanini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. 1966-yilda chiqqan Batman haqidagi birinchi kinoda aynan mana shu yarim mototsikl, yarim bir samolyotga o'xshagan narsa ishlatilgan edi. Endi ko'rib turibsizlar, o'sha paytda Rolls-Royce kompaniyasi sponsorlik qilmagan, shuning uchun salgina buyog'i xaparoq bo'lib qolgan, lekin boriga baraka. GMC 12 vaqt mashinasi. Bu mashinani qaysi kinoda ko'rgansizlar? To'g'ri, Nazad v budushe. Скуби-Ду киносидаги оша машҳур минивэн. Тачки мультфилмидаги машҳур машина. Бу ерда шунақа бир қоида борки, бу машиналарни умуман тегиш мумкин эмас, лекин бу ёғи ўзбекчилик. Қочдик. Бэтмен киносидаги Бэтмобилни жуда ҳам яхши биламиз. Mana shu mashinaga dvigatelni Rolls-Royce kompaniyasi taqdim etgan edi. Bir 1963-yilda chiqqan Lincoln Continental mashinasi esa Matrixa kinosida chiqqan. Oceaning 11 do'sti degan kinoni ko'rgan bo'lsanglar, bu mashina aynan o'sha kinoda ishtirok etgan. Bu mashina esa Ford 1963-yilda chiqqan modeli. Bumblebee mashinasi Transformer kinosi orqali hammamizga mashhur bo'lib kelgan. Aytgancha buni sherigi ham bor. Mana. Bu ham Bumblebee. Rolls-Royce Phantom Aerodynamic Coupe. Mana shu mashina menga juda ham yoqdi va sizlarga va'da bergandek, videoni oxirida o'zimga eng yoqqan modelni ko'rsataman deb. 1925-yilda bu mashina chiqqan 100 yil oldin. Umid qilaman, ushbu video sizlarga yoqdi va agarda yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan urilib ketsin. Bu degani Mr. Otabek TV kanalida va Los Angelesda Peterson nomidagi avtomobillar muzeyida ko'rishganda, ko'rishguncha.